Bugun rosa o'ylov bosgan ertalabdan. Ramazonda hamma скидка, скидка, скидка so'rab turibdi. Hamma joy скидка. Azizlar, beramiz скидка hammaga. Man hamma подписчик imni hurmat qilaman. Alloh rozi bo'lsin, hammaligini ko'ngildan yaxshi ko'ramiz. Hammasiga скидка beramiz. Bu yerda terilmagan mebellarimiz ham ko'p. Просто Ramazonda bolalarimiz dam olganiga обзор qilingani bor, qilinmagani bor. Bittadan ko'rsatib o'taman, narxlarni ham aytib o'taman, faqat tez-tez qaraymiz. Xo'p, mana bu garnitur 1300 dollar продажа ga chiqqan, 1100 dollar. Mana bu penal komodimiz shpon MDF 100%. Bu narxi 500-600 dollar chiqqan, buni 300 dollarga beraman. Kravat bir kishilik. Narxicha 100 dollar, matrasi ham selofanda turibdi. Xo'p, bu yerda mana горка komodimiz bor. Горка komod krokodil deymiz buni. Buni где-то 650 dollarga beraman. Bunaqa 800-850 dollar sotilgan. Mana bu спальный garniturimiz 1300 dollar sotgan. Bu спальный garniturimizni ham 1100 dollarga beraman. Buni matrasi yangi bo'ladi. Hamma спальный garnitur matraslari yangi bo'ladi. Mana bu спальный garniturimiz bor. Buni ham chesteri bor. Buni ham matras yangi qilib beramiz. Buni ham narxini 1100 dollar. Mana bu горка miz 400 dollar продажа chiqqan. Buni narxini 280 dollarga beramiz. Четверка miz yog'och, yog'ochdan yasalgan. Buni narxi 1000 dollar chiqqan. Buni 800 dollarga beraman. Xo'p, penal komodim 950 dollar chiqqan продажа da, buni narxini 800 dollarga beraman. Скидка ni bombasi, azizlar. Xo'p, 4 kishilik спальный garniturim bor. Buni narxi где-то 1000 dollar chiqadi. Buni narxini 900 dollarga beraman. Xo'p, mana bu спальный garniturimiz Xitoyniki, bu ham original 4 kishilik, buni narxi 1300 chiqqan, buni men 1050 dollarga beraman. Xo'p, mana bu горка komodoni обзор tayyor bo'lmagan, buni narxi 400 dollar. 400 dollar ikkalasi 200 dollardan. Bunaqa narx topa olmaysizlar. Mana bu спальный garniturim bor, 800 dollarga beraman. Xo'p, mana bu спальный garniturim bor, Xitoyniki. Lola deb nomlanadi. Buni 1200 dollarga chiqarganman продажа da, buni narxini lekin 1000 dollarga beraman. Mana bu спальный garniturim katta, огромный, kimga kerak bo'lsa 800 dollarga beraman. Lekin olib borib terib yeb bermayman, chunki rosa katta. Agar ustani pulini bersa, bolalar yig'ib beradi. Narxi 800 dollar. Bunaqa summa topa olmaysizlar. Azizlar, bu mebel ustida hamma vaqt zo'rlar bo'ladi. Kelinglar, ko'ringlar, yoqqanini tanlab olaverasizlar. Azizlar, hamma vaqt bu mebel zo'ri, arzoni bo'ladi. Bunaqa скидка bermagan edim sizlar uchun. Kamiz 15-16 martgacha, oxirgi kuni 16 mart bo'ladi, ulgurib qolamiz.